Assalomu alaykum. Madaniyat va ma'rifat telekanalida dushanbadan jumaga qadar efirga uzatib kelinayotgan online repetitor ko'rsatuvining bugungi sonida matematika fanidan saboqlar beramiz. Bugungi amaliy mashg'ulotimiz davomida sonning moduli mavzusiga doir test savollarini tahlil qilamiz. Mashg'ulotni boshlashdan avval sizga uyga vazifa sifatida berilgan test savollarining javoblarini e'tiboringizga havola etamiz. Marhamat, o'z javoblaringizni tekshirib olishingiz mumkin. İfodani soddalashtiring. X kub ayru 8 taqsim x kvadrat qo'shuv x ayru 6 bo'lingan x kub qo'shuv 4 x kvadrat qo'shuv 8 x qo'shuv 8 taqsim x kvadrat ayru 4. A variant x qo'shuv 2 taqsim x ayru 3. B variant x ayru 2 taqsim x ayru 3. D variant x ayru 2 taqsim x qo'shuv 3. E variant x qo'shuv 2 taqsim x qo'shuv 3. To'g'ri javob D variant x ayru 2 taqsim x qo'shuv 3. A, B, C barobar 4 bo'lsa, 1 taqsim A ayru B, C ko'paytiruv 2 taqsim B ayru A, C ko'paytiruv 3 taqsim C ayru A, B ko'paytmaning qiymatini toping. A variant ayru 3 taqsim 2, B variant 2 taqsim 3, D variant 1, E variant ayru 5 taqsim 3. Doğru cevap A variant ayru 3 taqsim 2. Soddalashtiring. X ayru 1 daraja qo'shuv y ayru 1 daraja ko'paytirilgan x y taqsim x qo'shuv 2 kvadrati. A variant 1, B variant x kvadrat y kvadrat taqsim x qo'shuv y kub, D variant x kvadrat y kvadrat, E variant 1 taqsim x qo'shuv y. To'g'ri javob E variant 1 taqsim x qo'shuv y. Bugungi amaliy mashg'ulot davomida siz bilan sonning moduli tushunchasini o'rganamiz. Sonning moduli deb koordinata boshidan shu songacha bo'lgan masofaga aytiladi. Odatda sonning moduli deylik A sonning moduli ushbu ko'rinishda yoziladi. Ya'ni modul ostida A. Bilamizki, biz sizlar bilan natural son, butun son tushunchalarini o'rgandik. Ular haqida ma'lumotlarni ko'rib o'tdik. Har qanday musbat sonning moduli natijada musbat songa teng bo'ladi. Deylik A musbat son bo'lsa, demak modul ostida A dan natija A ga teng bo'ladi. Quyidagi misollarni ko'rib o'tishimiz mumkin bo'ladi. 5 soni natural sondir. Demak, u musbat. Bundan ko'rinadiki, modul ostida 5 dan natija 5 ga teng bo'ladi. Xuddi shuningdek, 12.5 12 asr mavzusini o'rganganimizda biz 12 asr tushunchasi haqida ma'lumotga ega bo'ldik. Demak, 12.5 soni butun son hisoblanib, bu yerda uning moduli 12.5 ga teng bo'ldi. Chunki 12.5 musbat sondir. Xuddi shuningdek, ratsional son tushunchasini o'rganganimizda kasr ifodani eslaymiz. Demak, 3 taqsim 7 dan modul natijada 3 taqsim 7 ga teng bo'ladi. Chunki 3 taqsim 7 musbat sondir. Har qanday manfiy sonning moduli ham musbat songa teng bo'ladi. Deylik, quyidagi misollarni ko'rib o'taylik.
modul aslida minus 7. Biz cevabını quyidagi ko'rinishda yozib olamiz. Demak, berilgan minus 7 ni minus ishoriga ko'paytmasini olamiz. Natijada 2 manfiy ishora ko'paytirilganda musbat ishorani hosil qiladi. Bundan ko'rinadiki, manfiy sonning moduli ham musbat songa teng bo'ladi. Xuddi shuningdek, minus 4.8 ning moduli ham 4.8 ga teng bo'ladi. Natija musbat ishorada hisoblanadi. 0 ning moduli esa doim 0 ga teng bo'ladi. Qadrli abituriyentlar, berilgan mavzuga doir nazariy jihatdan qoidalarni yodga olib oldik. Keling, endi sizlar bilan mavzu asosida test savollarini tahlil qilishga harakat qilamiz. Birinchi test savoli. Bizga ushbu sonlar berilgan bo'lib, biz berilgan sonlarni kamayish tartibida yozishimiz kerak bo'ladi va albatta ushbu javoblardan to'g'risini belgilashimiz kerak bo'ladi. Keling, avval ushbu sonlarni alohida yozib olamiz va modul natijasida qanday qiymatga egaligini ko'rib o'tamiz, so'ng ularni taqqoslaymiz va albatta kamayish tartibida joylashtiramiz. Mana berilgan sonlarni yozib oldik. Endi esa ushbu har bir son qiymatning modulini hisoblashga harakat qilamiz. Demak, birinchi holatda m uchun berilgan son qiymat modul ostida 8 butun davrda 8. Demak, berilgan modul ostidagi son qiymat musbat son qiymat bo'lib, uning natijasida m ning qiymati 8 butun davrda 8 ga teng bo'ladi. Biz uni ya'ni davriy kasrdan oddiy kasr ko'rinishiga o'tkazib oladigan bo'lsak, m ning qiymati 8 butun. Yodingizda bo'lsa, davr ichida nechta raqam bo'lsa, shuncha 9 ni maxrajga yozib olar edik. Davr ichidagi sonni esa hosil bo'ladigan kasrning suratiga yozib olar edik. Natijada davriy kasrdan aralash kasr ko'rinishiga o'tkazib olsak, m ning qiymati 8.9 dan 8 ga teng bo'ladi. Xuddi shu tartibda n uchun berilgan son qiymatni hisoblaymiz. Demak, modul ostida minus ishorada 8.10. Bu yerda n ning qiymatini hisoblaydigan bo'lsak, modul ostidan son qiymat musbat ishorada hosil bo'ladi. So'ng biz berilgan 8.10 ni kasr ko'rinishda tasvirlab olamiz. Ya'ni 8.10. Endi esa p uchun berilgan son qiymatni qaraylik. Bu yerda modul ostidagi son qiymat musbat ishorada, demak, modul natijasida ham musbat ishorada son qiymat hosil bo'ladi. 8.9. Xuddi shuningdek, q uchun berilgan son qiymatni hisoblab olaylik. Demak, modul ostida minus ishorada 8.7. Moduldan chiqarib olsak, quning qiymati teng bo'ladi musbat ishorada 8.7. Agar e'tibor bergan bo'lsangiz, har bir son qiymatlarimizda butun qismlari teng, ya'ni 8 ga tengdir. Biz faqat ushbu son qiymatlarning kasr qismlarini taqqoslashga harakat qilaylik. Demak, birinchi holda m uchun berilgan aralash kasrning kasr qismi 8/9 ga teng, n uchun berilgan aralash kasrning kasr qismi 8/10 ga teng. Xuddi shuningdek, p uchun berilgan aralash kasrning kasr qismi 7/9 ga teng va q uchun berilgan aralash kasrning kasr qismi 6/7 ga teng bo'ldi. Shu o'rinda biz ushbu 8/10 ni kasr qisqartirish yordamida quyidagi natijaga teng deb olishimiz mumkin bo'ladi. Ya'ni surat hamda maxrajni aynan 2 ga bo'lib yuborsak, 4/5 natijaga ega bo'lamiz. Endi esa biz berilgan kasrlarning maxrajiga e'tibor qaratamiz va eng kichik umumiy karralisini aniqlaymiz. Natijada 9, 5, 7 sonlariga umumiy maxraj aniqlaymiz. Buning uchun biz 9, 7 hamda 5 sonlarning ko'paytmasini olamiz. Agar ko'paytirib chiqadigan bo'lsak, 7 ni 9 ga ko'paytmasi 63, 63 ni 5 ga ko'paytmasi esa 315. Bundan ko'rinadiki, har bir kasrning maxraji 315 ga teng bo'ladi. Uni yozib olamiz.
so'ng har bir kasrning suratiga quyidagi sonlarni ko'paytirib olamiz. Demak, 1-8 taqsim 9 ning aynan suratiga biz 35 ni ko'paytirib olaylik. Chunki 315 ni 9 ga bo'lsak 35 hosil bo'ladi. Demak, 8 ko'paytiruv 35. İkinci kasrning qiymati 4 taqsim 5 ga teng edi. 315 ni maxrajdagi 5 ga bo'lib yuborsak, bizda 63 hosil bo'ladi. Shu sababli suratga, ya'ni 4 ga 63 ni ko'paytirib olamiz. So'ng 3-chi kasrda 7 taqsim 9 edi. 315 ni 9 ga bo'lib yuborsak, 35 hosil bo'lganligi uchun suratga 35 ni ko'paytirib olamiz. Va oxirgi kasr qiymat 6 taqsim 7 ga teng edi. 315 ni maxrajdagi 7 ga bo'lib yuborsak 45 hosil bo'ladi. Biz esa suratdagi 6 ga 45 ni ko'paytirib olamiz. Endi esa suratdagi ko'paytmalarni hisoblashga harakat qilaylik. Demak, 8 ni 35 ga ko'paytmasini biz quyidagi ko'rinishda yozib olishimiz mumkin. Ya'ni 280 taqsim 315. İkinci kasrimizda 4 ni 63 ga ko'paytmasini 252 taqsim 315 ko'rinishda yozib olishimiz mumkin bo'ladi. 7 ni 35 ga ko'paytmasini esa 245 taqsim 315 ko'rinishda yozib olamiz. Va oxirgi son qiymat 6 ko'paytiruv 45 ni 270 ga teng deb olsak, hosil bo'lgan kasr 270 taqsim 315. Ko'rib turganingizdek, 4 ta kasr son maxraji bir xil, suratlari esa farqlanadi. Demak, bu yerda taqoslaydigan bo'lsak, birinchi holda, ya'ni M uchun berilgan son qiymat, ikkinchi holda esa N uchun berilgan son qiymat, uchinchi holda P uchun va 4-chi holda Q uchun berilgan son qiymat. Ana endi esa biz ushbu son qiymatlarni kamayish tartibida joylashtirib olaylik. Buning uchun berilgan sonlardan eng kattasi, ya'ni M ning qiymatini yozib olamiz. So'ng undan bitta kichkina Q ni yozib olamiz va undan kichik N ni yozib olamiz va oxirgi son qiymatimiz P uchun berilgan son qiymatdir. Qadrli teletomoshabinlar, biz natijaga erishdik. Ya'ni kamayish tartibida ushbu sonlarni joylashtirib oldik. Keling endi sizlar bilan test savoliga qaytgan holda to'g'ri javobni belgilab olaylik. Test savoliga ham qaytib oldik. Ushbu javoblardan to'g'ri javob E bo'lib, biz hisoblash natijasida hosil qilingan natijaga mos keladi. Demak, birinchi test savolining javobi ham aniqlandi. Endi esa siz bilan ikkinchi test savolini tahlil qilishni boshlaymiz. İkinci test savoli. Agar A katta B katta C bo'lsa, u holda modul ostida A minus B plus modul ostida C minus A minus modul ostida B minus C ni soddalashtirishimiz kerak bo'ladi va berilgan javoblardan to'g'risini aniqlashimiz kerak bo'ladi. Berilgan soddalashtirishni hisoblayotganda albatta ushbu shartga e'tibor qaratishimiz kerak bo'ladi. Keling, har bir modul ostidagi ayirmalarni alohida qarab olaylik. Ya'ni birinchi holda A minus B ayirma. Bilamizki, ushbu shartda A ning qiymati B dan katta holda. Demak, bundan tushunarlikki, berilgan ayirmaning natijasi musbat. Demak, biz yozib olamiz. Agar A B dan katta bo'lsa, u holda A minus B ayirma ham musbat bo'lib, berilgan modul ostida A minus B natijasida A minus B hosil bo'ladi. İkinci modul ostidagi ayirmani hisoblashimiz kerak. Bunda A ning qiymati C dan katta holatda. Bundan tushunarliki, berilgan C minus A ayırma manfi ishoraga ega bo'ladi. Demak, bu yerda A C'dan katta bo'lgan holatda A minus C ayırmaning ishorasi musbat bo'lib, berilgan modul ostida C minus A'dan manfi ishorada C minus A'ni hosil qilamiz va manfi ishorani qavs ichidagi C hamda A'ga ko'paytirib olamiz. Natijada A minus C ayırma hosil bo'ladi.
Son üçüncü halde modul aslında b minus s'ni hisoblaymiz. Bunda b'nin kıymeti s'nin kıymetinden katta. Demek b minus s ayırma musbat bo'lib, ushbu modul aslında b minus s'dan netice b minus s'ga teng bo'ladi. Endi esa biz ushbu hisoblagan ifodalarni berilgan soddalashtirishga olib borib qo'yamiz. Demak, bizda modul ostida a minus b'dan modul natijasi a minus b'ga teng bo'ldi. Qo'shamiz, modul ostida s minus a'dan natija a minus c'ga teng bo'ldi. So'ng undan ayiramiz. Modul ostida b minus c'dan natija b minus c'ga teng bo'lgan edi, uni olib kelib yozamiz. Shu o'rinda o'xshash bir xatlar mavjud, ya'ni a ga a ni qo'shib olamiz. Natijada 2a hosil bo'ladi. So'ng minus b minus c. E'tibor bering, ushbu minus ishorani qavs ichiga kiritishimiz kerak bo'ladi. Natijada minus berilgan b ning oldidagi ishora musbat bo'lganligi uchun minusni musbat ishoraga ko'paytirsak, minus ishorada b hosil bo'ldi. Shuningdek, minusni minusga ko'paytmasam, plusga aylanib, biz plus c deb yozib olamiz. Endi esa ushbu holatda o'xshash bir xat mavjud, aynan c. İki xil ishorada bo'lganligi uchun biz ularning natijasini 0 ga teng deb olamiz. So'ng berilgan minus b minus b ni hisoblaymiz. Minus 2b ga teng bo'ldi. Umumiy holda natija 2a minus 2b ga teng bo'ldi. Demak, soddalashtirish natijasida bizda 2a minus 2b ifoda hosil bo'ldi. Ushbu javoblardan to'g'risini belgilaydigan bo'lsak, bizda b javob to'g'ri deb hisoblanadi. Endi esa siz bilan 3-test savolini tahlil qilamiz. 3-test savoli. Ushbu hisoblashni amalga oshirishimiz kerak bo'ladi. Bu yerda albatta har qanday musbat sonning moduli hamda har qanday manfiy sonning moduli natijalarini yodga olishimiz kerak bo'ladi. Natijada ushbu javoblardan to'g'risini aniqlashimiz kerak bo'ladi. Demak, berilgan hisoblashni amalga oshiramiz. Bu yerda ikkita kasr ifodaning ayirmasi keltirilgan bo'lib, birinchi holda kasrning suratidagi ushbu soddalashtirishni amalga oshiraylik. Demak, kasrning suratida modul ostida minus 5. E'tibor bering, musbat hamda manfiy ishoralar ko'paytmasi natijasida manfiy ishora hosil bo'ladi. Demak, minus 12. Bu yerda esa ikkita manfiy ishoraning ko'paytmasi natijasida musbat ishora hosil bo'ladi. Demak, plus 2. Maxrajda modul ostida minus 3. Har qanday manfiy sonning moduli berilgan sonning qarama-qarshi ishorasiga teng bo'ladi. Demak, minus 3 dan modul 3 ga teng bo'ldi. Berilgan kasr ifodadan ayiramiz ikkinchi kasr ifodani. Demak, suratda har bir modulning qiymatini aniqlab olaylik. Minus 6 dan modul musbat ishorada 6 ga teng, minus. Minus 8 dan modul 8 ga teng, albatta musbat ishorada. So'ng unga qo'shamiz. Minus 2 dan modul 2 ga teng bo'lib yozib olamiz. Maxrajda esa minus 4 dan modul 4 ga teng bo'ladi. Endi esa ushbu kasrlarning birinchisida aynan suratida berilgan hisoblashni amalga oshiraylik. Minus 5 minus 12. Natijada minus 17 hosil bo'ladi. Uni yozib olamiz. Demak, modul ostida minus 17 qo'shuv 2. Maxrajda esa 3. Ayru. İkinci kasrning suratida 6 dan 8 ni ayirib olamiz. Manfiy ishorada 2 hosil bo'ladi. Qo'shuv 2. Maxrajda esa 4 yoziladi. Birinchi kasrning suratida aynan modul ostida minus 17 qo'shuv 2. Natija 2 dan 17 ni ayirsak minus 15 ga teng bo'ladi. Demak, uni yozib olamiz. Modul ostida minus 15. Maxrajda esa 3 yozib olinadi. Bu yerda e'tibor bering, ikkinchi kasrning suratida minus 2 qo'shuv 2. Bu yerda
Qarama qarşı sonlarını qoşuş o'rinli bo'lib, natija 0 ga teng bo'ladi. Demak, uni yozib olamiz. 0·4. Birinchi holda -15 ning moduli 15 ga teng bo'lib, 15·3 deb yozib olamiz. Ayiramiz 0 ni 4 ga bo'lib yuborsak 0 ga teng bo'ladi. 15 ni 3 ga bo'linmasi 5 ga teng bo'lib, 5 dan 0 ni ayirib olsak, natijada 5 hosil bo'ladi. Endi esa siz bilan ushbu javoblardan to'g'risini belgilaydigan bo'lsak, to'g'ri javob ma'lum. Demak, A javobda hisoblash natijasida hosil qilingan 5 soni keltirilgan. Bundan ko'rinadiki, A javobi to'g'ri. 4-chi test savoli. Bunda ham hisoblashni amalga oshirishimiz kerak bo'ladi. Demak, berilgan kasr ifodaning suratida modul ostida 4-5 ko'paytiruv, modul ostida 4-6 qo'shuv, 4 ko'paytiruv, modul ostida 3-6 berilgan bo'lib, maxrajda modul ostida 3-4 ko'paytiruv, modul ostida 7-5 ifodalar keltirilgan. Biz soddalashtirishni amalga oshirib, ushbu javoblardan to'g'risini aniqlashimiz kerak bo'ladi. Bu yerda avval biz kasr ifodaning suratidan hisoblashni boshlaydik. Demak, kasr chizig'ini chizib oldik. E'tibor bering, biz modul ostidagi ichma-ich moduldan boshlaydik. Demak, modul ostida 4-5 ko'paytiruv. E'tibor bering, modul ostida 4-6. 4 dan 6 ni ayirmasi -2 ga tengdir. Demak, uni yozib olamiz. Modul ostida -2 hosil bo'ldi. Qo'shuv 4 ko'paytiruv, modul ostida 3-6. 3 dan 6 ning ayirmasi -3 ga teng. Demak, uni yozib olamiz. Modul ostida -3. Maxrajda ham modul ostida 3 ayiruv, 4 ko'paytiruv, modul ostida 7·5. 7 dan 5 ning ayirmasi 2 ga teng bo'lib, modul ostida 2 hosil bo'ldi. Shuningdek, modul ostida 4 ayiruv, 5 ko'paytiruv, e'tibor bering, -2 dan modul natijasi 2 ga teng bo'ldi. Uni yozib olamiz. So'ng qo'shuv 4 ko'paytiruv, -3 ning moduli 3 ga teng bo'ldi. Uni ham yozib olamiz. Maxrajda esa modul ostida 3 ayiruv, 4 ko'paytiruv, musbat ishorada 2 ning moduli natijasi 2 ga teng bo'ldi. Uni yozib olamiz. Endi esa birinchi holda aynan suratda 5 ko'paytiruv 2 ko'paytmani hisoblab olamiz. Demak, 4 ayiruv 5 ning 2 ga ko'paytmasi 10 ga teng bo'ldi. Qo'shuv 4 ning 3 ga ko'paytmasi esa 12 ga teng bo'ldi. Maxrajda esa modul ostida 3 ayiruv 4 ning 2 ga ko'paytmasi 8 ga teng bo'ldi. Uni yozib olamiz. Suratida modul ostida 4 ayiruv 10 qo'shuv 12. Dastlab 4 dan 10 ni ayirmasini hisoblaymiz. Manfiy ishorada 6 hosil bo'ladi. Demak, -6 deb yozib olamiz. Unga qo'shamiz 12 ni. Maxrajda esa 3 dan 8 ning ayirmasi -5 ga teng bo'ldi. Demak, -5 modul ostida yoziladi. Suratida -6 + 12. Bu yerda 12 dan 6 ni ayirmasi musbat ishorada 6 ga teng bo'ldi. Demak, modul ostida 6. Maxrajda -5 dan modul natijasi 5 ga teng bo'ldi. Shuningdek, 6 ning moduli ham 6 ga teng bo'lib, 6·5 kasr son qiymat hosil bo'ladi. Biz 6 ni 5 ga bo'lib yuborsak, natija 10li kasr ko'rinishida yoziladigan bo'lsa, 1·10 natijaga erishgan bo'lamiz. Berilgan javoblarga e'tibor qaratadigan bo'lsak, to'g'ri javob ma'lum. Ya'ni hisoblash natijasida bizda 1·10 son qiymat hosil bo'lgan edi. Bundan ko'rinadiki, D javob to'g'ri javobdir. Qadrli abituriyentlar,
Berilgan mavzuga doir test savollarini tahlil qilishga harakat qildik. O'rganganlaringizni mustahkamlash yuzasidan e'tiboringizga quyidagi test savollari taqdim etiladi. Marhamat, navbat uyga vazifa sahifasiga. M barobar modul ostida 4.8, N barobar modul ostida -4.8, P barobar modul ostida 4.5-3, Q barobar modul ostida -3.2. Sonlarni kamayish tartibida yozing. M katta N katta P katta Q. N katta M katta P katta Q. M katta P katta Q katta N. P katta M katta Q katta N. Agar x katta y katta z bo'lsa, modul ostida x minus y minus modul ostida z minus y minus modul ostida z minus x ni soddalashtiring. 2x 2y minus 2z 2y minus 2x 2z minus 2y. Modul ostida 4 minus 4 ko'paytiruv, modul ostida 3 minus 6 minus 8 taqsim, modul ostida 4 minus modul ostida 3 minus 8 minus 7. 1, 2, 2.5, 3. Qadrli abituriyentlar, ushbu test savollarini qayd etib oldingiz degan umiddamiz. Ularning natijalarini kelgusi sonda tekshirish imkoniga ega bo'lasiz. Onlayn repetitor ko'rsatuvini kuzatishda davom eting. Yana oynai jahon orqali uchrashguncha xayr, salomat bo'ling.